Navoiy viloyatida ham jamoat transportlari to'xtatilib, dezinfeksiya qilinmoqda. Har qanday transport vositalarida karantin sababli to'xtatildi. Maxsus komissiya qaroriga asosan Navoiy viloyat hududiga kirish va chiqishdagi cheklovlar. Uyingizdan chiqmang degani, uyda qoling degani, karantinni zavqli va foydali o'tkazing degani, boshqalarning hayotiga xavf solmang degani. Samarqand Navoiy muntazam nazorat postida karantin hududi tashkil etilgan bo'lib, Navoiy viloyati markazi Navoiy shahrida barcha turdagi transport vositalarining harakatlanishi cheklandi.